Hello guys, hop, video darslarimizda davom ettirgan holda sizlar bilan bugun reported speech haqida gaplashamiz. Reported speech. Ko'p o'quvchilar aytishadi, bu mavzu qiyin deyishadi. Yo'q, aslida qiyin emas. Yaxshi harakat qilib, bitta yaxshi logikasiga tushunib olsanglar, ya'ni mantig'iga tushunib olsanglar, report speech judayam oson mavzu bo'ladi. Bu mavzuni tashlab ketishga harakat qilmaymiz, yaxshi harakat qilib o'rganamiz, chunki bu kundalik hayotda, agar ingliz tili, misol uchun ingliz tili ishlatadigan mamlakatlarga borsanglar yoki o'qish yoki universitet yoki ish uchun ingliz tili o'rganayotgan bo'lsanglar, bu mavzudan qochib keta olmaysizlar, sababi bu judayam ko'p ishlatiladigan mavzu hisoblanadi. Hop, kelaylik endi masalaga. Reported speech nimaligini tushuntirib beraman. Birinchi bo'lib, bu yoqda yozilmagan, men o'zim yozib beraman. Reported speech. Reported speech qanday mavzu? Reported speech report degani kimgadir nimadir haqida ma'lumot berish degani, ya'ni reportaj degan so'zidan bilamiz biz, ya'ni reportaj berish, kimgadir informatsiya berish, ya'ni odamlarga aniq qilish, ma'lumot berish. Speech degani nutq degani, ya'ni o'zbek tilida olganda qanaqa, ya'ni ko'chirma gapga to'g'ri keladi, ya'ni kimdir gapini kimgadir yetkazish. Ya'ni deylik, kimdir sizga nimadir gap aytdi, siz ozgina vaqtdan keyin shu odamni gapini boshqa bir odamga aytib beryapsiz. Shu. Endi kelaylik misol bilan ko'ramiz hammasini. Deylik, o'tgan hafta siz bazimga bordingiz i ko'plab o'rtoqlaringiz o'sha joyda edi. Endi ular sizga ba'zi bir narsalar aytib berishdi. Misol uchun Clara aytdi sizlarga, misol uchun sizga aytdi: I'm enjoying my new job. Yangi ishimdan mazza qilyapman. My father isn't well. Mani otam yaxshi emas, sog'lig'i yaxshi emas. Yoki Sara aytdi. Sara bilan Ben aytibdi ikkitalasi birga. We are going to buy a house. Biz yangi, ya'ni biz uy sotib olmoqchimiz. Ya'ni shunaqa sizga nimadir gap aytdi. Endi siz bugun siz Paul bilan ko'rishib qoldingiz. I o'sha bazim haqida aytib beryapsiz Paulga. I o'sha o'rtoqlaringiz nimalar deganini Paulga aytib beryapsiz. Endi birinchi bo'lib Clara'ning gapidan boshlaymiz. Clara said that she was enjoying her new job. Ya'ni Clara aytdiki, ya'ni Clara aytdi shuni. Ya'ni u ishidan rohatlanayotgan, ya'ni chiroyli tarjima qilib nima deymiz buni? Clara yangi ishidan mazza qilayotganini aytdi. Xuddi shu gapimiz bizga reported speech bo'ladi. Ya'ni biz Clara aytdi shuni deyamizda, keyin Clara'ning gapini ko'chirib aytyapmiz. Xuddi shu gapimiz reported speech bo'ladi. Ya'ni o'zimizga moslashtirib, ya'ni xuddi shuni gapini, ya'ni qo'sh tirnoq ichiga olib aytib bermayapmizda. Nima deyapmiz? Buni moslashtirib, Clara, ya'ni u ishidan mazza qilayotganini aytdi deb aytyapmiz. Ya'ni men ishimdan rohatlanyapman dedi Clara deb aytmayapmiz. O'zimizga moslab aytyapmiz va xuddi shu reported speech bo'ladi. Endi reported speech aytib o'tganimdek judayam oson. Ya'ni tushunib oldinglar, ya'ni kimidir gapini olib, kimgadir aytib berish shu reported speech bo'ladi. Endi reported speech yasash qanday bo'ladi? Bu judayam oson. Reported speech bitta zo'r oltin qoidasi bor, ya'ni backshifting, ya'ni one step back, step degan qadam, back orqaga, ya'ni bitta qadam orqaga degan oltin qoidasi bor reported speechni. Ya'ni agar deylik, hozirgi zamonda kimdir gapirsa, misol uchun I'm enjoying deb gapirdi, present continuousda gapiryapti, am keyin ing bor, present continuous'da gapirdi. Buni reported speech'ga o'zgartirish uchun biz shunchaki present continuous'ni past continuous'ga o'zgartiramiz. Ya'ni bir qadam orqaga yuramiz, ya'ni bitta zamon orqaga yurib qo'yamiz. Present continuous'da aytdimi, past continuous'ga o'tkazamiz. Yoki yana ham oddiyroq qilib tushuntirsam, ya'ni am is are yoki am is foydalandimi, am is'ni o'rniga biz shunchaki was qo'yamiz. Yoki are ishlatdimi, are'ni o'rniga were qo'yamiz. Ya'ni are hozirgi zamon edi, are'ni hozirgi zamon o'tgan zamon shakli were, ya'ni siz bitta zamon orqaga yuryapsiz. Yoki have has'ni o'tgan zamon shakli nima edi? Albatta had, ya'ni bitta zamon orqaga yuryapmiz. Yoki can, qila olmoq, can o'tgan zamon shakli could. Will o'tgan zamon shakli albatta would. Yoki do, does'ni o'tgan zamon shakli did. Xuddi shunaqa. Agar deylik, gapirayotgan odam shunchaki oddiy present simple'dan foydalanib, misol uchun oddiy so'zlar, misol uchun look, qaramoq so'zini ishlatdi. Look, qaramoq hozirgi zamonda, ya'ni misol uchun you look tired dedi. Endi biz shunchaki unga ed qo'shib qo'yamiz, ya'ni bu present hozirgi zamonda aytilgan gapni shunchaki biz o'tgan zamonga o'zgartirib qo'ydik. Feel so'zi, sezmoq, his qilmoq, feel
bu irregular verb noto'g'ri fe'l bo'lgani uchun felt bitta zamon orqaga o'tdi. Xuddi shunaqa, ya'ni bitta zamon orqaga o'tkazamiz va siz qarabsizki, reported speechga o'zgartiryapsiz gapni. Endi faqat buni emas, faqat bugina emas, yana bitta narsa bor. Reported speechga o'zgartirayotganda endi subject ham o'zgaradi. Ya'ni subject o'zgaradi deganim, misol uchun Clara bu yoqda I deb ishlatyapti. Endi biz uni o'zimizga moslab nimaga o'zgartiryapmiz? She'ga o'zgartiryapmiz. Endi, hop, kelinglar shuni ko'rib chiqamiz. Qachon nimaga o'zgaradi? Agar kimdir gapirsa sizga I deb, siz xuddi shuni report speechga o'zgartirmoqchi bo'lsangiz, agar I deb o'g'il bola gapirayotgan bo'lsa, she bo'ladi. Agar qiz bola gapirayotgan bo'lsa, she'ga o'zgartirasiz. Bu yoqda I deb qiz bola gapirdi, shuning uchun ham she'ga o'zgardi. Endi, agar kimdir my deb gapirsa, xuddi shuni siz reported speechga o'zgartirmoqchi bo'lsangiz, agar o'g'il bola gapirsa his, agar qiz bola gapirsa her bo'ladi. Endi, agar we deb gapirsa, ya'ni biz deb kimdir, misol uchun ikki kishi biz deb gapirsa, albatta we biz nimaga o'zgaradi? They'ga o'zgaradi, ular, ya'ni ular aytdiga o'zgaradi. Endi hop, davom etamiz. Mana. Tak, buni o'zimizgina yoriq qolamiz, shunda ko'rinarliroq. Mana. Xuddi shunaqa, ya'ni I desa he she it. Endi kelinglar xuddi shuni misol bilan isbotlab beraman sizlarga. Hop, mana birinchisini ko'rdik. I'm enjoying my new job dedi. I she'ga o'zgardi. Nima uchun? Clara, chunki qiz bola, shuning uchun ham she'ga o'zgardi. Endi boshida ismini aytamiz. Nimaga? Chunki kim aytganini aytmoqchimiz. Misol uchun Clara aytdi, Eshmat aytdi, Toshmat aytdi, yo'g'i ketaveradi. Kim aytganiga qarab ismini aytasizlar. Keyin said. Said degani, ya'ni say so'zidan olingan, ya'ni say, bu yoqqa yozib ketay. Mana say degani aytmoq degani. Say o'tgan zamon shakli. Bu irregular verblarda yodlaganimiz uchun ham aytib o'tmadim. Say o'tgan zamon shakli said bo'ladi, ya'ni aytdi. Xuddi shunaqa. Endi Clara bo'ldi. Nimaga? Chunki kim aytganini boshida aytamiz. Clara said that she, nimaga she? Chunki Clara qiz bola, I, endi she was enjoying her new job. Nima uchun endi bu yerda my new job dedi? Nimaga herga o'zgardi? Chunki Clara qiz bola, aytib o'tgandek, mana agar my bo'lib gapirayotgan odam agar o'g'il bola bo'lsa his'ga o'zgaradi. Agar qiz bola bo'lsa herga o'zgaradi. Xuddi shunaqa. Qolganlari ham xuddi shunaqa. Misollarni bemalol ko'rib chiqsak bo'ladi. Mana have has hadga o'zgardi. Mana Peter said, mana Peter aytyapti. Peter said that he had. Endi I have dedi. Nima uchun bu yerda hadga o'zgardi? Chunki have has o'tgan zamon shakli had. To leave early. Xuddi shunaqa davom etadi. Can't nimaga o'zgardi? Couldn't. Will nimaga o'zgardi? Misol uchun I'll phone you. Kelasi zamonda gapirdim, misol uchun. Men senga telefon qilaman dedi. Endi shuni o'zgartirish uchun Steve said that he would. Mana xuddi shu qoidalarni, ya'ni shularni bitta yodlab ko'rib chiqsanglar bo'ldi. Ya'ni bular hammasi o'tgan mavzularimiz, bularning ichida o'tmaganlarimiz yo'q. Xuddi shunaqa. Mana aytib o'tganimdek, you look tired, I feel fine. Xuddi shunaqa davom etadi. Endi bitta narsa bor, bu yoqda tushuntirib o'tadigan. Agar kimdir sizga gapirsa, i siz shu odamni gapini report speechga o'zgartirmoqchi bo'lsangiz, ya'ni kimdir sizga yo'naltirib gapirsa, misol uchun menga gapiryapti, you look tired, menga qaradi, mic ketyapti. Charchagan ko'rinasan dedi. И мен Майкке гапын report speech-ке өзгертіремін. Бірінші айтамын. Mike said that, Mike айтты ки, I look tired. Бірінші, неме үшін I болды? Чүнки you деп мені назарда тұтқан үшін, енді I деп айтамын report speech-те. Енді неге it қосылды? Чүнки look қазіргі заманда ол айтты, шұның үшін look it болды. Енді, хоп, давам еттіреміз. Report speech-те яна бір нәрсе бар, түсіндіріп өтшім керек. Say and tell fe'llari bor, ya'ni say aytmoq, tell ham o'zbek tilida aytmoq fe'liga to'g'ri keladi. Lekin bular ikkitasi judayam katta farqi bor. Hop, endi eng oson variantda tushuntiraman. Ikkitasi ham say ham aytmoq, tell ham aytmoq. O'tgan zamon shakllari mana ko'rib turganingizda yodlaganmiz ham buni. Say said bo'ladi o'tgan zamonda, a tellniki aytmoq told bo'ladi. Endi oson qilib aytaman. Say nimadir. Endi tell kimgadir nimadir aytmoq. Kelinglar shunga ozgina nimadir aytmoq. Mana. Hop, endi mana farqini ko'ramiz. Say biz ishlatamiz, nimadir aytmoq. Endi biz
kimgadir nimadir aytmoq demoqchi bo'lsak, biz tell bilan birga ishlatamiz, ya'ni o'tgan zamon shaklida bemalol told desak bo'ladi. Kelinglar misolda ko'ramiz. He said that, ya'ni that o'shani aytdi, ya'ni shuni aytdi desak bo'ladi. He was tired. He said, ya'ni u aytdi. Nimani aytdi? Nimadir aytdi. Ya'ni u charchaganini aytdi. Ya'ni biz kimga aytganini aytmaymiz, ya'ni u charchaganini aytdi, bo'ldi. Ya'ni not he said me deyomiz, ya'ni u menga aytdi deb mana bunaqa said bilan birga ishlata olmaymiz. Endi agar kimgadir nimadir aytdi demoqchi bo'lsak, he told me, ya'ni u menga aytdi. Nimani aytdi? That, shuniki, he was tired, charchaganini. Ya'ni kimgaligini aytmoqchi bo'lsak, biz tell bilan ishlatamiz. Endi yana bitta narsa bor, shu yerda qo'shimcha qilib aytaman. Say bilan birga ham ishlatsak bo'ladi, kimgaligini aytsak bo'ladi, ya'ni aytmoq deb kimgadir aytsak bo'ladi. Faqat bitta sharti bor. Say to ishlatamiz, keyin kimgadir nimadir aytmoq. Mana endi bu yoqqa qo'yaman. Mana. Endi mana shu joyda say bilan birga ham kimdir ismini ishlatsak bo'ladi. Faqat nima bilan birga? To bilan birga. Ya'ni mana bu yerda misol. Mana he said to me. U menga aytdi, mana. He said me deyolmaymiz hech qachon. To bilan birga ishlatamiz agar kimgadir aytdi deb ishlatmoqchi bo'lsak, mana bu yerda ham I said to an, anga aytdim. Mana he said me degan narsa yo'q, bu xato. Endi bu yerda mana what did she tell you? Tell to you. Ya'ni tell bilan birga to ishlatmaymiz. Mana he told me, I told an, ya'ni tell bilan birga to kelmaydi, ya'ni t bilan birga t birga emas deb yodlab olsanglar, ya'ni t ni yonida yana t kelmaydi deb yodlab olsanglar, bu menimcha osonroq bo'ladi. Endi hop, yana bitta kichkina oxirgi narsa qoldi. That, ya'ni o'sha, ya'ni o'shani aytdi, shuni aytdi deb tarjima qilinadi bu yoqda. He said that, ya'ni u aytdi shuni. He was tired, ya'ni u charchaganini aytdi. Endi bu yoqda ishlatayotgan z hamma yoqda ko'rib turibsizlar, lekin og'zaki nutqda z ishlatilmaydi, ya'ni z siz ham ishlatsanglar, ya'ni that siz ham ishlatsanglar bemalol to'g'ri bo'ladi. Ya'ni xohlasanglar that ni ishlatinglar, xohlasanglar ishlatmanglar, hammasi 100% o'zingizga bog'liq, lekin og'zaki nutqda that deb ishlatilmaydi. Mana bu yoqda ham tell bilan birga ham, ya'ni told bilan birga ham xuddi shu narsa, ya'ni xohlasanglar ishlatinglar, xohlasanglar ishlatmanglar, ya'ni bu reported speechga hech qanaqa ta'sir ko'rsatmaydi.